Diqqat qidiruv. Bedarak yo'qolgan shaxsni topilishida ko'mak so'raymiz. Nazarova Shahnoza Asqarovna 2021-yil 20-noyabr kuni xolasining uyidan o'zining yashash manziliga ketish uchun chiqib ketib, bedarak yo'qolgan. U 1999-yilda tug'ilgan. Ruhiy kasal 2-guruh nogironi. Alohida belgilari: bo'yi 150-160 sm atrofida. Bug'doy rangli ozg'indan kelgan. Sochi, qoshlari va ko'zlari qora rangda. Sochining old qismida oqargan joyi bor. Bosh qismi odatdagidan ko'ra kattaroq, duduqlanib gapiradi. Ushbu shaxs haqida ma'lumotga ega bo'lgan fuqarolar hududiy ichki ishlar organlariga yoki 102 raqami orqali xabar berishlari so'raladi. Fuqarolar tomonidan taqdim qilingan har qanday ma'lumotlar sir saqlanishi kafolatlanadi.